Mana buni qaranglar, haqiqiy o'rik gullagan payti, bahorda o'riklar gullaydiyu, xuddi shunaqa effektni berishga harakat qildik. Gullaganda mana bunaqa oralari ochiq turadiyu, judayam maza qilib yuborasizlar, haqiqiyga o'xshaydi. Tanalarini ham живой daraxtga ekkanmiz, живой daraxt tanasiga. Narxi 635 000 so'm hozircha, balandligi 1,5 metr. Buni yana boshqachalari ham bor, mana bunaqa ranglari ko'rishlar mumkin. Tanasini tillarangga bo'yaganmiz mana. Bular sal ozgina narxida farq qiladi, tillarangga bo'yalgani hisobiga narxi 655 000 so'm. Unaqa ja katta разница bermaydi. Bu yoqda yana boshqachalari bor, 635 000 so'm bu ham. Mana bu yerda bargligi bor, barg qo'shganmiz. Bu ham 635 000 so'm narxi. Mana bular 490 000 so'mdan. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar, kattalari ham bor. Endi hozir hammasini ko'rsatib o'tolmadim, xudo xohlasa yana qolganlarini ko'rsatib, video qilib qo'yamiz.